Avvalambor, barchangizga assalomu alaykum. Barchangizni 84-chi Topic Masterclass darslarida ko'rib turganimdan xursandman. Bugun birgalikda kirish darsi o'tamiz. Ya'ni 84-chi Topic Masterclass darslari shu yaqinlashib kelayotgan 45 kun davomida qanday dars o'tilishi, dars tartibi, vazifalarni topshirish kabi narsalar bilan batafsil tanishib chiqamiz. Avvalambor, o'zimni koreys tili karyeram haqida gapirib o'tadigan bo'lsam, koreys tilini o'rganishni 2017 yil boshlaganman. O'zbekistonda 4 oy davomida koreys tilini o'rgangandan so'ng, Janubiy Koreyani Chonbuk Daehakyo universitetiga, universitetining koreys tili o'qitish markaziga o'qishga topshirib, o'qishga kelganman va 2017 yilning İyun oyidan 2018 yil 30 avgustga qadar shu til kursi deb bilamiz, til o'qitish markazi deb tarjima qilinadi. Til kursida 2-chi darajadan 6-chi darajagacha to'liq o'qib tugatganman. Bundan tashqari shu yilda o'zidayoq darhol ushbu Chonbuk universitetining koreys tili va adabiyot yo'nalishi bakalavrga dokument topshirib, o'qishga qabul qilinganman va kuni kecha yaqinda bitirib, koreys tili va adabiyot yo'nalishi bo'yicha bakalavr diplomiga ham ega bo'ldim. Ushbu universitetni o'qish mobaynimda ko'plab maqtov yorlig'i deymiz biz o'zbek tilida, maqtov yorlig'i va turli xil sertifikatlarga ega bo'lganman. Bulardan birinchisi til kursiga shu 2017 yil birinchi marta kelgan paytimda meni koreys tili darajamni aniqlashganda to'g'ridan-to'g'ri 2-chi darajadan qo'yishgan, 2-chi darajadan boshlab o'qiysan deb. Aslı 3-chi darajadan o'qiysan deb qo'yishgan edi imtihondan keyin. Lekin men o'zim hali ko'pam gapirishni va yozish darajam 3-chi darajaga to'g'ri kelmaydi deb 2-chi darajadan boshlab o'qishni o'qishga qaror qilganman va 2-chi darajadan darsni boshlab shu yilning o'zidayoq shu yoz davomida, 2017 yil yoz davomida 2-chi darajani muvaffaqiyatli o'rinlar bilan, a'lo baholar bilan bitirganman. Usus bu 2-chi darajani bitirganlik sertifikati bo'lsa, ususangni bizdagi maqtov yorlig'i deb qabul qilsangiz bo'ladi. Deyarli bilgan narsalar bo'lganligi uchun 100% topganman hamma narsani. Faqat men uchun mustahkamlash asosan sigi va marakini kuchaytirish uchun imkoniyat bo'lgan. 2017 yilning kuzida 3-chi darajani, 2017 yilning qishida esa shu 2018 yil 13 fevralgacha 4-chi darajani o'qib tugatganman. 4-chi darajani ushbu universitetimizda birinchi o'rin bilan bitirganim uchun maxsus sertifikat va 500 ming yuan pul mukofoti ham berishgan. Hali yodimda. Juda kontraktga kerak bo'lib turgan paytlarida katta yordam tekkan o'sha paytda. Keyin 2018 yilning bahorida 5-chi darajani, yozida esa 6-chi darajani o'qishini muvaffaqiyatli yakunlaganman va shu yili 2018 yilning 3-sentyabrdan 2022 yil shu yili 22 avgustgacha koreys tili adabiyoti yo'nalishida o'qib, Chorob Chingyonsa bitiruv sertifikatigacha qo'limga oldim. Odatda menda har yili yil davomida bir martadan topik topshirish odati bor. Bu 2020 yilniki ekan. So'nggi 3 yildagi topik darajalarimni ko'rishingiz mumkin. Ketma-ket faqat 6-chi daraja olganman. Endi xudo xohlasa niyatim boshqalarni, o'quvchilarni 6-chi daraja olishlarida yordam berishdir. Xo'p, bularni ko'rsatishdan niyatim maqtanish emas. Avvalambor, men odatda maqtanishga vaqt sarflashni yomon ko'raman, faqat siz kimdan dars olayotganingizni bilishingiz kerak. Ya'ni o'quvchini haqqi bor talab qilishga, kimdir nimadandir dars berar ekan, shu yo'nalish bo'yicha hech bo'lmasa qo'lida biror bir shu narsani o'qigan degan qog'ozi bo'lishi kerak. Bularni misol uchun sizda ishonchni paydo qilish uchun ko'rsatdim. Agar maqtanish o'rnida qabul qilmasangiz juda xursand bo'lardim. Xo'p, endi 84-chi Topic Masterclass darslari taqvimiga keladigan bo'lsak, bugundan 15-sentyabrgacha boshlab Topic TITKI testlarini o'rganamiz.
16 sentyabrdan 30 sentyabrgacha esa ilgi testlarini bajarishni o'rganamiz. Keyin 1 oktyabrdan 16 oktyabrgacha esa SIGI yozish topikda qanday SIGI yozishni birgalikda o'rganamiz. Xo'p, SIGI ning oxiriga qo'yganim sababi ham odatda qoliplar, o'rganilgan narsalar tez-tezdan chiqib qoladi, shuning uchun SIGI darslarini eng oxiriga bo'lib qo'yganmiz. Ders vaqtimizga keladigan bo'lsak, dushanbadan shanbagacha har kuni soat 21:30 da onlayn shaklda ishtirok etishingiz mumkin. Dars ulgurmaganlarga esa dars tugashi bilan darhol dars yozib olingan videosini tashlab beramiz. Xo'p, endi darslarni borish tartibiga keladigan bo'lsak, har kuni bittadan shart o'rganib boramiz. Bittadan shart qanday yondashish kerakligini o'rgatamiz. Bundan tashqari shu testlarda tez va oson javob topish yo'llari, vaqtni tejash usullari, topik sigida kerak bo'ladigan so'z va grammatikalar, yozish qoliplari ni o'rgatamiz va bevosita o'zingiz amaliy mashg'ulotda yozib, xatolaringizni bevosita ko'rib o'rganishingiz mumkin bo'ladi. TTK2da ham misol uchun aynan shu TTK'da kerak bo'ladigan, aynan shu shartlarda kerak bo'lgan so'zlarni vaqti bilan o'z joyi kelgan paytida tashlab berib boramiz. Hop, endi uy vazifalari keladigan bo'lsak, birinchi va eng asosiy vazifamiz onlayn darsga ishtirok etish. Ishtirok eta olmasangiz, albatta darsni ko'rib, videosini ko'rib yetkazib olish majburiyati bor sizda. Keyingisi, darsda o'rgangan shartingizga doir test bajarib jo'natish bo'ladi. Men har kuni darsdan so'ng darsda o'rganilgan shartga doir test tashlab beraman. Ushbu testlarni bajarib jo'natishingiz kerak bo'ladi. Test etish mobaynida chiqqan so'zlarni daftaringizga yozib olasiz va buni ham rasmga olib jo'natishingiz kerak bo'ladi. Hech qanday so'z chiqmadi desangiz, yolg'on bo'lib qoladi. Albatta so'z chiqadi. O'rgangan so'zlaringizni yozib borasiz. Bitta daftar tutib oling yangi, shunga yozib har safar rasmga olib tashlab borasiz. Muhim shartlarimizdan biri agar vazifani siz ketma-ket 2 kun topshirmasangiz. Misol uchun bugun topshirmadingiz, ertaga ham topshirmaydigan bo'lsangiz, bir marta ogohlantirish beraman. O'xshash holat yana takrorlanadigan bo'lsa, hech qanday ogohlantirishsiz. Agar darsga to'lov qilmagan bo'lsangiz, adminimiz o'sha kungacha bo'lgan to'lovni hisoblab beradilar yoki to'lov qilgan bo'lsangiz, o'sha kungacha bo'lgan to'lovni olib qolib, qolgan qismini o'zingizga qaytarib tashlab beradilar. Darslarimizga qaytarib olmaymiz. To'g'ri, misol uchun tushunaman, men ham odamman. Sog'ligimiz sababi yoki turli xil ishimiz chiqib qolishi mumkin, turli xil holat, vaziyatlar bo'lib turadi. Ayniqsa Koreyada bunday holatlar ko'p uchrab turadi. Lekin men o'qituvchi sifatida sizdan natijani, vazifani talab qilishga majburman. Agar haqiqatda sizni qandaydir ish, o'qish, shaxsiy muammolaringiz bo'ladigan bo'lsa, ular bilan birgalikda darsga ishtirok etadigan bo'lsangiz, baribir bir natija qilib bo'lmaydi. Siz mazza qilib uxlashingiz mumkin bo'lgan yoki mazza qilib oila a'zolaringiz bilan suhbatlashishingiz mumkin bo'lgan vaqtingizni o'g'irlab darsga kirasiz. Lekin darsga kirmasdan, vazifani ham qilmasdan, mana shunda boradigan bo'lsangiz, darslardan bir marta ogohlantirish va ikkinchisida hech qanday ogohlantirishsiz chiqarib yuboramiz. Oldingi safarlar bir ikki marta ko'ngilchanglik qilib kamayla hech bo'lmasa eshitib o'tirsalar ham birorta so'zni o'rganib qoladilar deb ko'ngilchanglik qilib olib o'tirdim. Lekin ko'pchilik mana bunday topikka tayyorlov darslari yozilgandan so'ng xotirjam bo'lib qolar ekan. Ya'ni men darsga yozildim-ku, harakat qilyapman-ku degan narsa paydo bo'lib qolar ekan. Aksincha darsga yozilmagan o'quvchi ko'proq harakat qiladi agar boshqa joyda. İyi, men harakat qilishim kerak degan tushuncha bo'lib turadi. Mana bu yerga kirib esa guruhga qo'shilgandan so'ng xotirjamlik paydo bo'lib qolishi mumkin-da, buni oldini olish uchun mana shu qoidani kiritganmiz. İkinci safar hiç qanday ogohlantirishsiz darsdan chetlatishimiz mumkin. Darslarimiz odatda 1 soat bilan 1,5 soatni o'rtasida bo'ladi. Vazifaga ham o'rtacha yarim soatdan 1 soatgacha vaqt ketadi. Umuman olganda yaxshilab o'ylab ko'ring. Kuniga 2 soatdan topik master class darslariga vaqt ajrata olasizmi?
Agar hammasiga tayyor bo'lsangiz, ertadan boshlab to'laqonli topik master class darslarini boshlaymiz. Bugun yaxshilab o'ylab ko'ring. Agar kuniga 2 soat vaqt ajrata olmasangiz, shunchaki pulingizni va bundan ham qimmatli bo'lgan vaqtingizni yo'qotasiz xolos bu gruppada. Va biz bunga yo'l qo'ymaymiz, albatta, darslardan chetlatib chiqarib yuboramiz. Hop, topik masterclass dersleri kimler için? En muhim narsalardan biri bu. Koreys tilida iki xil bilim var, ameli ve nazari. Birincisi nazari bilimlerge geledigen bulsak. Hop. Yok, tercüme. Yani söz, gramatik, tercüme kılışlar bunlar nazari bilimlerdir. Şimdi biz bu derslerle uğraşmayız. Biz ameli ders bu. Ameli ders bulup yukarıda öğrenen söz, gramatik ve tercüme kabiliyetiniz tıpkı da kanda yaz kodadır. Tıpkı da kanda yaz kodadır. Yukarıda öğrenen söz ve gramatikleriniz sıgıyı da kanday asqatadı. Mana şularını örgütemiz. Bu yerde kimdir not doğru düşünüp olgan bolsa, eğer başka okuduğu kitabını tavsiye kılardım, biz sizge söz ve gramatik örgütmeyimiz. Karestir örgütmeyimiz bu yerde. Oramızda köpçelik hazır bu yerde değerli 80% okuyucularımız Karistil grubamızda özleri yeterlice bulan Karistil'in organım keyin bu yerde götüp gelişken. Bu okuyucular düşünürlüğü fakat doğrudan doğru topik masterclass dersler yazılan okuyucular için ait yapın. Bu yerde biz sizge Karistil öğretmeyimiz. Biz avvaldan sizde mavcut bulgen Karistil bazanızdan kanday faydalanışını öğretmeyiz. Hop, endi dersimizin asosiy g'oyasiga keladigan bo'lsak, dersimizin asosiy g'oyasi sifatida men 10x qoidasini olganman. G'oyasini olganman. Ya'ni bu yerda sizni koreys tili bazangizni 10ga ko'paytirib, bal holatiga keltirib beramiz. Hop. Nisbiy hisoblab tushuntiraman. Misol uchun, agar siz Soulte Hangugo'ni 3B gacha o'qigan bo'lsangiz, deylik. 3B geç okuyan bolsanız, sizin tahmini koreys tili bazanız 12 balge tartadı. 12 tartadı. Ve biz onu 10 köpaytırıp, bu masterclass dersleri tahmini bunu 10 köpaytırıp, 120 balge olup çıkıp beredi. Endi siz tahmini 4B geç okuyansız deyelim. Hazırda mavcut koreys tiliniz. O kadımda okuyanınız emas. Haqiqatda sizni hozirgi real vaqtda koreys tili bazangiz 4B darajasiga tortadigan bo'lsa, sizni taxminiy koreys tilingiz 16 bal deylik. Bu masterclass darslarini 10ga ko'paytirib berib, siz imtihonda taxminan 160 bal olishingiz mumkin. Mana shunday ketaveramiz. 5B Hop, 20'ye tortadı deylik 5000'e. 10 gibi paya degen bolsa, 200 bal. 6000 geç okuyansız deylik. Topik master bunu tahminen bunu 24 ya da yabaran 25 deylik. 10 gibi paya degen bolsa, 250 balların atrafta oluşingiz mümkün. Ben aytmoqchi bo'lgan narsam nima? Agar sizni bazangiz 3-chi darajaga tortmasa, topik masterclass darslardan foyda yo'q. Bu yerda biz 2B dan sizni 3B ga olib chiqmaymiz. Bu da ishlarni koreys tili darslarimiz bor alohida. Shu qiladi bu ishni. A biz esa bu yerda sizda mavjud bo'lgan bilimni test ishga moslashtirib test seçiyotganda koreys tili bazangizdan qanday foydalanishni o'rgatib, topikka tayyorlab olib boramiz. Kimda savollar bor? Savollaringiz bo'lsa eshitamiz.
Kimdadir savol tug'ilgan bo'lsa, bexijolat so'rab olinglar. Chunki siz bu darsga yozilayotgan paytingizda 45 kunlik umringizni va qanchadir miqdorda yoningizdan qo'pol qilib gapirganda pulingizni tikib darsga kirayapsiz. Shuning uchun nimanidir o'zingizni qiziqtirsa, bemalol bexijolat so'rab oling. Shu yergacha kim nimani tushunmay qoldi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zafarjon aka, sog'lig'ingiz yaxshimi aka? Rahmat, Alloh shukr. Aka, hozirgi aytganlaringiz tushunarli bo'ldi. Savol menda yo'q, shuni aytmoqchi edim. Rahmat. Xo'p, hech kimda savol yo'q bo'ladigan bo'lsa, davom etamiz. Keyingi esa ustozdan tavsiyalar. Avvalambor shubhalardan qutuling. Misol uchun siz biror bir nafaqat bu TOEFL masterclass darslariga boshqa narsaga yozilgan paytingizda ham o'zi bu o'qituvchi yaxshi o'qita olarmikin? Meni natijagacha olib bora olarmikin degan shubha bilan darsga ishtirok etadigan bo'lsangiz, davomiy ravishda mana shu fikr miyangizda aylanib, sizni o'qishingizga yo'l qo'ymaydi. Avvalo shubhalardan qutulish kerak. Endi sizni shubhalaringiz bir nechta o'rinlarda tasdiqlandi. Xo'p, biz misol uchun hozir 2 yildan beri topik bo'yicha dars berib keladigan bo'lsam, ko'plab o'quvchilarimiz natija ko'rsatishgan. Darsdan so'ng bizda natija ko'rsatib ketgan o'quvchilarni aloqada bitiruvchilar kanali bor, shuni tashlab beraman. Kirib, kim topikdan necha ball olganiga ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Endi shubhalaringiz boshingiz aylanib aylanib tasdiqlandi. Bir necha bor tasdiqlandi. Agar haqiqatda sizni o'ylayotgan shubhalaringiz tasdiqlanib topadigan bo'lsa, rostdan ham siz o'ylagandek bo'lib chiqadigan bo'lsa, ustozni darhol almashtirish kerak. Vaqt juda qimmatli narsa. Siz mazza qilib dam olib yoki boshqa ishlarga sarflashingiz mumkin bo'lgan vaqtingizni sarflab kiryapsiz. Shuning uchun arziydigan ustozga vaqtingizni sarflang. Shubhalaringiz tasdiqdan o'tadigan bo'lsa, shunchaki adminimiz ogohlantirib, darslar men o'ylaganimdek emas ekan, deb shunchaki bir og'iz ogohlantirib qo'ying. Lekin ogohlantirmasdan guruhda turaversangiz, sizga davomiy ravishda pul yozilib boraveradi. Adminga men darslarni to'xtatmoqchiman, deb aytmaguningizcha to'lov yozilib boraveradi. Shuning uchun agar qandaydir sabablarga ko'ra darsni to'xtatmoqchi bo'lsangiz, darhol adminni ogohlantirib qo'ying. Keyingi tavsiyam, mashg'ulot uchun aniq bir vaqt belgilab oling. Misol uchun, soat 8:30 dan 9:30 gacha uyga vazifa bajaraman. 9:30 dan 10:30 gacha darsga kiraman. Mana shunday o'zingizga vaqt belgilab oling. Va telefoningizga budilnik sifatida qo'yib qo'ying. Inson unutguvchi, bir tez esdan chiqib qoladi bu narsa. Har safar sizga budilnik eslatib turadi. Yoki qog'ozga yozib ko'zingizga ko'rinib turadigan joyga yopishtirib qo'ying bu narsani. Yopishtirib qo'ying. Davomiy ravishda bir ishni har kuni bir vaqtda qilib boraversangiz, bir haftada odatga aylanadi bu. Keyin o'sha vaqtda shu ishni qilmasangiz, qandaydir o'zingiz behalovat his qilaverasiz. Shuning uchun albatta vazifa va dars uchun darsimiz endi aniq 21:30 da. Bu vaqt to'g'ri kelmasa, kunduzga o'zingizga bitta vaqt belgilab oling. Dars videosini ko'rib, vazifa topshirish uchun. Va men buni uyga vazifa qilib beraman. Uyga vazifa qilib beraman. Mana shunda menga rasmga olib tashlaysiz. Keyingisi bitta yangi daftar tutamizda. Daftarimiz ilk sahifasiga darsga yozilishdan maqsadlaringizni yozing. Har qancha jinnicha bo'lsa ham mayli. Mana buni qilmoqchiman, bunga erishmoqchiman. Kimgadir ko'rsatib qo'ymoqchiman. Universitetini bitirishim uchun 4-chi daraja olishim kerak. Ahamiyati yo'q. Har qancha ahmoqona bo'lsa ham, ahmoqona bo'lsa ham mayli. Nega desangiz, har qancha ahmoqona fikrlar yoziladigan bo'lsa, insonning miyasida yaxshi esda qolar ekanda,
turtki berib turar ekan buni. Rus tilida samomotivatsiya deyiladi. O'z-o'ziga motivatsiya berish deyiladi bu narsani. Nega bu darslarga yozilganingizdan maqsadingiz va uyga vazifa va dars uchun belgilagan vaqtingizni menga daftaringizning ilk sahifasiga yozib, rasmga olib tashlaysiz. Bundan tashqari o'zingizga mukofot va jazo belgilang. Ey Zafar, mana shu topik masterclass darslarda yoki oktyabrda 3-chi darajani olsang, senga uzoq vaqtdan beri o'ylab yurgan kompyuterni olib beraman. O'zingiz uchun ayting. Yoki mana bu telefonni olib beraman senga. Yoki mana bu sport oyoq kiyim, mana bu velosipedni olib beraman. Ahamiyati yo'q. O'zingiz ancha paytdan beri orzu qilib yurgan narsani o'zingiz uchun mukofot sifatida belgilang. Va bu zo'r kuch beradi insonga. Keyingisi ba'zilarga mukofot befoyda. Ta'sir qilmaydigan bo'lib ketganlar bo'ladi. Bunday paytda jazo belgilang. Misol uchun, agar 16-oktyabrda topik 3-chi daraja ola olmasang, 3 kun ko'chada eski kiyimda yurasan. Ahamiyat yo'q. O'zingiz eng yomon ko'rgan jazolarni belgilab yozib qo'ysangiz, insonda ikki xil turtki beruvchi kuch bo'ladi. Mukofotga intiluvchi va jazodan qochuvchi. Yo ulusi yoki bulusi ish beradi. Albatta buni ham yozing menga. Mana shu uchtasini yozib jo'natamiz. O'zingizga o'zingiz istagan natijani ko'rsatsangiz, endi misol uchun darajangiz aqal-taqal 3 yo 4 yetib turib, 5, 6 olsang deb juda havola yozib ham yubormaslik kerak. Endi mana bu maqsadlarga yozsangiz hech qisi yo'q, lekin mukofot berayotganingizda realni belgilashga harakat qiling. Misol uchun sizga hozir nima zarur? 3 zarurmi, 4 zarurmi, 5 zarurmi, 6 zarurmi? Mana shu 10 zarur bo'lganini yozib, shunga erishsang, mana bu mukofot. Erisha olmasang, mana bu jazo. Deb, shu 3 narsani ketma-ketlikda yozib jo'natamiz. Men buni yana bir bor guruhimizga uyga vazifa sifatida yozib qoldiraman. Kim nimaga tushunmadi? Faqat tushunmaganlar, tushunganlar bo'lsa shart emas. Darsimizda ora-orada ko'p to'xtalishlarni oldini olishimiz uchun Zoom'da 3ta nuqta tugmasi bor. Shuni bitta bosib, qo'lni ko'tarish tugmasini bosib qo'ysangiz, men ham savol bor ekan deb to'xtagan darhol so'z navbatini sizga beraman. Shunda o'zaro to'xtalishlarni oldini olamiz. Har kim ertaroq qulagisi keladi. Xo'p, endi eng oxirgi bandimiz bilan tanishib chiqamiz. Hozirgacha topik masterclass darslarimizda ishtirok etgan o'quvchilar, har safar natija ko'rsatgan o'quvchilardan keyingidagi topik masterclassda ishtirok etadigan o'quvchilarga tilaklaringiz yoki tavsiyalaringiz bo'lsa, o'z fikrlaringiz bildirib o'ting deb aytaman. Xudo xohlasa, 2 oydan keyin sizlarga ham shu narsani aytish nasib qilsin. Natijamiz chiqqandan keyin shu gaplarni aytish nasib qilsin. Sizlar ham mana shunday ajoyib fikrlarni yozib qoldirasiz degan umiddaman. Birinchisi, so'ngsini me xaranan deroq hashimyon ko'k cho'n kolgari odil qo'yi. O, inshaalloh deb yozganlar. Ustozimiz aytganlardek qilsangiz, albatta yaxshi natijaga erishasiz. Chonun yoropunil unvonam deydi. Bu boshqa o'quvchi. Endi men barchangizni qo'llab-quvvatlayman. Keyingisi yoropun fighting barchangizga omad. Bir o'quvchimiz chonun parshvi vete yolishimi eso shiomil shipke pulsi isosso yo yugup navogiri kidar yo isimida yoropun kedo hiyunul pimida men 82-chi topik imtihoni paytida astodil harakat qilib imtihonni oson ko'ra oldim 6-chi daraja chiqishini kutayapman sizlarga ham omad tilayman deb aytayaptilar afsuski ushbu o'quvchimizga o'sha paytda 12 ball yetmay qoldi 6-chi darajaga. Lekin menimcha 5-chi daraja ham yaxshi natija bo'ldi deb o'ylayman. Ular bizda Soulte Hangbon 4B gacha o'qib, 5-chi daraja natija ko'rsatdilar. Salkam 6 edi. Shu 45 kun matematika darslarida o'tta faol bo'lganliklari uchun o'zlarini darajalardan ko'ra bir pog'ona yuqoriroqqa ham sakray oldilar. Agar misol uchun siz 3 bigacha o'qigan bo'lsangiz, albatta taqqa-taq 3 olasiz degani emas. Mana shu o'quvchimiz buni isbotlab berganlar. 4 bigacha o'qib, 5 olgan o'quvchilar ko'p bo'lganmizda.
Bu mana bu 45 gün davomida ham so'z boyligingiz oshadi, hali grammatika boyligingiz oshadi. Endi asosiy e'tiborni test etishga qaratamiz degan umuman so'z bermaymiz degani emas. So'z ham beramiz, grammatika juda ko'p beraman. Faqat ipidan ignasigacha o'rganmaymiz. Mana bu grammatika, mana bunday holatlarda qo'llanilib, mana bunga o'xshaydi, bunga o'xshamaydi. Mana bu yerlarda mumkin emas. Mana bu yerda qo'llaganingiz maqsadga muvofiq deb o'tmaymiz. Shunchaki ilkeyo. Bir iş harakatini nimanidir va'da qilayotgan paytda hamrohiga va'da berayotganda foydalaniladi. O'zbek tiliga shunday qilaman deb tarjima qilinadi. Bo'ldi. Shunday tez o'tib ketib qolamiz. Lekin shunda ham yaxshi eslab qolib natija ko'rsatadiganlar bo'ladi. Keyingisi, yorobun chopponcha xiyahal il chun song sinema chajishosu nida. Yolshimi man hashmiyon demnida. Azizler, ilk kılışınız gerek bölgen iş, yaxşı ustazını topdingiz. Endi, fakat yine astrodil yine hareket kılış kaldı. Astrodil hareket kılsanız boldı. Deyip sizler yolmadılar yaptılar. En ahirgisi, menge en köp yok edigeni, sizlerge ham mana şunu şiar kılıp olsana degen bolardım. Apro, saşi bu il tongan, yolşimi hesab, moris soge hesab, topik iranın münceli obsera. Yani oldinda turgan 45 gün davomida astoydil harakat qilib boshingizdan yoki miyangizdan topik degan muammoni yo'qoting, yo'q qilib tashlang, o'chirib tashlang deb ham tarjima qilishimiz mumkin. Astoydil harakat qilib shu topik olishim kerak edi, shuni hal qilish kerak edi degan muammodan qutuling. Bo'lmasa o'xshash jarayon yana takrorlanaveradi. Eng yomoni shu. Ve yana bir narsani aytib o'tmoqchi edim. Mana bu topik masterclass darslari boshlanayaptimi? Albatta sizni nimadir vaqtingizni o'g'irlaydi endi bu vaqt. Maza qilib dam olish vaqtingiz, ba'zan uyqingizni, ba'zan ish vaqtingizni o'g'irlashi mumkin. Misol uchun oramizda deyarli 90%imiz hozir ishdan kelgan bo'lsa kerak. Men ham yil qatori ertalab 5:30 ishga ketganman. Uyga 7:30'da yetib keldim, ovqatlanib. Sizlarga dars o'tyapman hozir. Nima desam bo'ladi? Chin dildan xohlasangiz, hamma narsani imkoni bor, ilojini topsa bo'ladi. Ko'pincha mana bu dars o'tishga yo'l-yo'lakay avtobusda tayyorlanib kelaman, ishonasizmi? Ishga avtobusda qatnayman. Avtobusda qaytib kelayotgan paytimda o'tadigan darsni gapirdan gaplarim, shunaqa narsalarni takrorlab kelaman. Ve bu narsa azaldan odat. Universitet o'qiyotgan paytimda ham, til kursi o'qiyotgan paytimda ham ish joyimda doim tetkilarimni, uyga vazifalarimni eshitib yurardim. Aytmoqchi bo'lgan gapim nima? O'zimni maqtamoqchi emasman. Astoydil o'ylasangiz, niyat qilsangiz, xohlasangiz imkonini topasiz. Miyamiz zo'rginaqada apparat. Agar unga mana shu vazifani qilmaslikka haqida o'ylasangiz, miyamiz sizga vazifani qilmaslik uchun sabablarni topib beradi. Senda mana bu, mana bu, mana bu sabablar bor vazifani qilmasligingda deb sabab topib beradi. Kim uchundir esa miyamiz shu testni yechish uchun, vazifani qilish uchun sabab topib beradi. Jarayonga qanday qarashingizga bog'liq. Asli rostini tan olishimiz kerak. Ko'pchiligimiz o'zimizda band odam yasab olganmiz. Yaxshilab vijdonimizga quloq solsak, vaqtimiz bor. Aslida ko'p narsaga vaqtimiz bor. İstasangiz chin ko'ngildan birgalikda harakat qilib natijaga erishamiz. Ikkalamiz bir bo'lsak, natijaga qarab boramiz, lekin siz boshqa tarafga qarab, men boshqa tarafga qarab harakat qiladigan bo'lsak, arosatda qolamiz. Men sizni oldingizda natijagacha olib borolmaganda men xijolat, siz meni oldimda natija ko'rsatolmaganingizda siz xijolat bo'lib, 45 kundek mana shunday holat bo'lishi mumkin. Va buni barchasi hali qo'lingizda. Hali harakat qilsangiz, o'zgartirsa bo'ladigan nuqtada turibsiz. Mana shundan buyog'i juda muhim. Do'stlaringizga tushuntiring. Vaqtinchalik ularga qo'shila olmasligingizni tushuntiring. Birorta do'stingiz ertaga universitet topik so'raganda yoki mana shu topikka nega registratsiya qilgan bo'lsangiz,
mana shu narsani birorta do'stingiz kelib o'rningizga hal qilib bera olmaydi. Shu qayergadir boraylik deyotgan, nimagadir chaqirayotgan do'stingiz, shunchaki gaplashib o'tirishga chaqirayotgan do'stingiz kelib hal qilib bera olmaydi. Lekin vaqtinchalik, do'stim mana shu 16-oktabr uchun topikka tayyorlanyapman. Yoki oila a'zolaringizga. Misol uchun men ham ishga chiqaman, lekin har kuni emas. O'z boshlig'imga aytib qo'yganman, yonsoq ilmoteo deb. Ya'ni uzluksiz ishlolmayman. Bir kun ishga chiqsam, bir kun dam olaman, vazifalar ko'payib ketadi, tekshirib yetkazib olaman. Yana bir kun chiqaman, mana shunaqa. İşlemezlik gerek demeyim ben. İşleşmemiz gerek. Çünkü tarifçilik degen narsa var. Köpçülükimiz, ailemiz bizge karab durgan. Lekin mana şu derste nimadir o'ylab yozilgansiz ki mana şunu ham o'qib hal qilmasak bo'lmaydi. Ve har qanday sababli sababni qabul qilmang. Shuning uchun shunchaki vazifa qilmasangiz, vazifani qilib topshirganingizcha kutaman. Har qanaqa sababni bahona deb qabul qilmayman. Shunchaki bizning darsimizda hech qanday sabab qabul qilinmaydi. Agar nimadir haqiqatda jiddiy sababingiz bo'ladigan bo'lsa, avvalo shularni hal qilib kelsangiz, yana keyingi to'pga tayyorlayveramiz sizni. Hech qanday muammo yo'q bu borada. Koreys tili guruhidan o'tgan o'quvchilarimizga ham koreys tili darslarimizda bazen bu sababga ko'ra to'g'ri tushundim. U yerda jiddiy 4-5 ta grammatikadan ortiq qolib ketsangiz, keyinchalik u bu yerda ko'rib tushunib ketasiz. Lekin mana bu darsini bittasi qolib ketsa, katta narsa yo'qotasiz. O'rtada 4-5 ta savolni yo'qotasiz, bitta qolib ketsa. Shuning uchun bu yerda hech qanday sababni qabul qilmayman. Shunchaki bitta narsa bor, vazifa qilish kerak, tamam. Bo'lmasa, shu avval muammolarimizni hal qilib, keyin to'pga tayyorlanishimiz kerak. Oramizda qayta-qayta to'pga registratsiya qilayotganlar bor, to'g'rimi? O'ylab ko'ring. Hozircha sarflagan pulingiz, vaqtingizni yig'ib kelsa, bir kishi to'pga natija qiladigan darajada sarflagan vaqtiga teng kelib qoladi. Har safar misol uchun registratsiya qilgandan so'ng hech bo'lmasa bir kunda 5-6 marta o'ylanadi. U 5 daqiqadan o'ylasangiz ham yig'ilib-yig'ilib borib bu soat kullani tashkil qiladi. Asosan shular hech kimga odob bilan o'qimoqchi emasman. Ichimizda deyarli ko'pchiligimiz mendan kattalarimiz ham bor, kichiklarimiz ham bor. Shunchaki holatni, vaziyatni tushuntiryapman. Avvallari ko'ngilchanligim sabab ko'p natijasi bo'lgan o'quvchilar bo'ldi va ular bilan teppa-teng men ham aybdorman. Ular o'qimagandir, men o'qita olmadim. Ertaga siz natija ko'rsata olmasangiz, bir o'zingiz uchun siqilishingiz mumkin. Men natija ko'rsata olmagan hamma uchun siqilishimga to'g'ri keladi va bu juda yomon ta'sir qiladi. Va hozirgacha bir 15 ta qo'shni rad etdim. Koreys tili bazasi kamida 3 ga yetmaganligi uchun. Ko'pchiligi matn tarjima bilan guruhga qabul qildimi? Hammamiz. Endi koreys tili guruhimiz ila avvaldan tarjima qilib yurishganiga bilamiz. To'g'ridan-to'g'ri o'tkazdim. Lekin chet to'g'ridan-to'g'ri topik masdagi yozilganlarni matn tarjima bilan qabul qildim. Hali ham kamchiliklarimiz bor, yo'q emas. Shunchaki men sizlarga ko'pinaga 3-chi daraja bo'yicha eng oson matnni berdim. Eng osoni. Shuni tarjima qila olsangiz, sizdan nimadir chiqarsa bo'ladi degan ma'noda. Shu yodingizdan chiqmasin. Hech kimni qo'rqitmoqchi emasman, lekin juda oson bo'ladi ham demoqchimasman. Bir narsani ayta olaman. Mana shu 45 kun siz uchun qiyin o'tsa, imtihon oson o'tadi. Mana shu 45 kun siz uchun oson o'tsa, imtihon qiyin bo'ladi. Tanlov esa o'zingizda. Qaysi biri oson bo'lishini xohlaysiz? Mayli, mana shu 45 kunni meni yomon ko'rib qolsangiz ham qarshi emasman.
Dünyada şu en yaman adamla eslab olsanız ham karşılamasın. Fakat netice kalayım mı aynı? Hammasi razıma. Hop. Bugün yaxşı oylab kurina. Ve kuniga kamida 2 saat vaqt ajrata olmasangiz, mazza qilib dam olganingiz foydaliroq. Men pichin qilmayapman, ta'na qilmayapman, ochig'ini aytayapman. Agar kuniga 2 saat vaqt ajrata olmasangiz, shunchaki 45 kunda pulingiz va asablaringiz yo'qotasiz. Savollarimiz bo'lsa eshitaman endi. Ha, aytgancha, darslarimiz bugün, mana shu hafta to'liq sinov tariqasida kechadi. Darsni to'liq davom ettirish, davom ettirmaslik fikringizni yakshanba kuni so'raymiz. Mana shu kuni eng oxirgi qaroringizni aytasiz. Kimda savollar bor? Boshqa savollarimiz bo'lmasa, bugungi uyga vazifamiz avvalo men sizlarga lug'atdan foydalanish va tarjima qilish texnikasi degan dars bor. Shuni tashlab beraman. Shuni ko'rib tugatishingiz kerak va bu narsa sizga mana shu 45 kun davomida matnlarni tarjima qilish bo'yicha kerak bo'ladi. Matnni tarjima qilib ketyapsiz deb bilmagan so'zingiz chiqib qoldi. Qaysi lug'at yaxshi? Qachon qaysi birdan foydalanish kerak? Ilojsiz qolsangiz nima qilish kerak? Shunaqa narsalarni o'rgatilgan darsni videosi bo'ladi. Bor, shuni tashlab beraman. Ko'rishingiz kerak. Keyin bitta yangi daftar tutamiz. Birinchi sahifasiga o'zingizga uyga vazifa uchun bitta vaqt yozing va dars uchun bir vaqt yozing. 21:30 da oldin ishtirok eta olsangiz 21:30 ni yozamiz. Agar 21:30 sizga ma'qul kelmaydigan bo'lsa, videoni ko'rib olish vaqtingizni yozasiz. Ve buna diktofon deme uzor, budilnikka qo'yib, onu ham screenshot qilib tashlaysiz. Keyingisi daftarning ilk sahifasiga bu darslardan yozilishdan maqsadimiz nimalarni ko'zlayotganimiz va nimalarni kutayotganimiz. Ve yaxshi natija qilsak, o'zimiz men mana shu natijani ko'rsatadigan bo'lsam, 3-chi darajani olsam, o'zimga eng so'nggi modeldagi telefonni olib beraman. Agar 3-chi darajani ola olmasam, mana bu narsani o'zim uchun belgilayman. Ahamiyati yo'q misol uchun 3 kun eski kiyimda yuraman ko'cha-ko'yda. Ishchi kiyimimda yuraman deb yozsa ham bo'ladi. Insonga bu doim esingizda turib, ruhiy qo'rqib turasiz, dalda berib turadi sizga. Dalda emas, qo'rqib turadi o'zidan. Oho, bitti. Mana shularni bajarib jo'natamiz. Uyga vazifalar bo'yicha savollarimiz bormi? Bo'lmasam, bugunchi asosan kirish qismi bo'yicha shular edi. To'la qolli darslarimizni ertadan boshlaymiz. Barchangizga rahmat. Ertaga darsda emas. Uyga vazifalarda ko'rishguncha, uyga vazifani bajarib topshirganingizda ko'rishguncha, eng oxirgi qabul qilish vaqti ertaga soat 21:00 gacha. Darsga yarim soat qolguncha vazifa qabul qilaman. Undan u yoq o'tib ketsa siz qarzdor bo'lasiz. Ertasi kuni 21:00 gacha ikkita vazifa topshirishingiz kerak. Ikkita vazifa yig'ilib qolib, shuni topshirmasangiz, bitta ogohlantirish beraman. Ya'ni shu holat takrorlansa, ogohlantirishsiz sizni adminga topshiraman. Adminimiz hisob kitob qilib beradilar va guruhdan chiqishimizga to'g'ri keladi. Yana takrorlayman, hech kimni qo'rqitmoqchi emasman, shunchaki realni bor vaziyatni gapiryapman. To'g'ri sizlardan umiddaman. Barchangizga rahmat. Xudo xohlasa, uyga vazifalarda shaxsiyda Telegramda suhbatlashamiz. Tabil sugesim nida.